assalomu alaykum xolalari ammalari amaki tog'alari mana jiyanchamizni juda ko'pchiliginglar so'radinglar sardor operatsiyasi nima bo'ldi operatsiya bo'ldimi yo'qmi deb juda ko'pchiliglar murojaat qildinglar efirda ham videolarna kommentariyasida ham mana qizchamiz jiyanchamiz yaxshi bilmaganlar diqqatiga oddiy bir tashxisi mana shu noto'g'ri qo'yib noto'g'ri davolash oddiy mana shu donachani chiqqanini ustiga ukol urish oqibatida qizchamizni ko'rish qobiliyati va nafas olish qiyinlashib eng oxirgi nuqtasiga kelib qolganichida biz ya'ni sizlar yordaminglar orqali mana shu qizchamizni hindistonga operatsiyaga jo'natgundik sizlarni duolaring sizlarni yordaminglar sababida birinchi operatsiyadan soppa sog'lom chiqib muvaffaqiyatli bag'rimizga qaytishga tayyor bo'lyapti inshaalloh ikkinchi operatsiyadan keyin полный manshu yaralari bitib gaplashdim hali videosini ham profilimga joylayman so'raganlar uchun yaxshi xullas holati duoda bo'linglar nasib bo'lsa tez orada oramizga qaytib o'zbekistonimizga ota onasini bag'rida